Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kuningizlar xayrli va barakotli qilsin. Sizlarga mana modellar tanishtirib o'tamiz. NIO AC 6 bilan NIO AC 5, 6 bilan 8. Hop, bu ikkovini narxi 21 yili. Biri NIO AC 6 ning narxi 108 000, NIO AC 8 ning narxi 132 500. Mana NIO la sizlarga tanish. Anaqa orqa oldi. Shunaqa mashina. Buni men alohida opisaniya qilib beramiz. Hozircha men umumiy tanishtirib o'taman bu mashinalarni. Hop, 309 BYD Han. BYD Han. 55500. Bu 500 yuradigan model. BYD Han'da bu rangi deyilsin. Görüp duruflar. Bu rangi. Denza. Denza'mız. O Denza'nın arka. Mercedes Denza X model 59 mil. Görünetti. Demek narxi 59 000, bu elektromobil. Keyingi model ID6 Cross varianti. Volkswagen ID6 57 000, bu Pure Plus. Bu Velmester. Velmester. Velmesterlar tashqarida ham turtuni ham ko'rsataman. Velmesterlar narxini ham aytib qo'yamiz. X5Z, mana X5Z 500 tadan ko'p yuradigan modellar. Xo'p. 43 000. BYD Han. Keyin mana kichkinagina mashina chamamiz bor. Spark'ga o'xshagan changan ben deydi. Bu 300 da yuradı. 75 tatlı kişiye gidip. Bu 16,5 mil. 2020 haberi. Yanımızda bana. Bu Velmester. X5Z. Z modelleri. Bana aldıdan köprü. Tumankalardan bir sene buladı. Bu model 43 mil. Keyin BYD Y2 29 000 shu rangdagisi. Yigirma to'qqiz ming ikki ming yigirma. Volkswagen mana Bora, E-Bora 27 400, yili 20. Elavida 21, narxi 26 000 ekan. Qolganlarni ko'rsatamiz. Qolgan tashqarida mana BYD Zon Plus flagshipi. BYD Zon Plus ta flagshipi 42 000. Adashmadingmi? BYD Zon Plus 42 000. Yaxshi narx. Zon Plus 44 000 ekan. 44 000 flagship. Nobeli, oddiy prostoyi. Bu ikkovi ham flagship ekan. Prostoy emas. Bular 44 dan. BYD Pro. BYD Pro. BYD Tang ekan. BYD Tang. 4WD 71 500. 4ta tortadigan. Elektron. Audio elektron. Audio elektron. Hozir narxini yozmayapmiz. Telefon qilsanglar uni tanishtirib o'tamiz, aytib o'tamiz. Xpeng G3 460 talik modeli 36 400. Mana ikkita Xpeng G3 bor. Bu ustida bitta kamerali full varianti, bitta smarti. Bitta smart, bitta premium. Bu mana elektron. Buni narxini
kigen telefon kısıyla aytarmız. Bir vaydi tam bu 5 talik 71.500 Tur plus bir vaydi son plus bir vaydi 229.000 narxını aytdik. Ana telefon qilsanglar, shu mashinalar hammasini sizlarga biz tanishtirib o'tamiz. BMW 16000, BYD Honda 55500 dedik. Hammasini narxini tanishtirib o'tdik. Mana ko'rib turibsizlar. Hammasi elektromobil. NIO, BYD Song, BYD Han, NIO, BMW NIO va Tesla. Telefonumuz müracaat için 93 149 57 67.